Qayerga chorong? Nima aytdi? O'zim ichamiz. Qara. Ahmad alba. Aytib. Charos. Eshitaman. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima qilyapsan? Turibman. Mana bu. Mana bu senga. Nima bu? Xat? Xat? Kimdan? Haligi mendan. Xat. Mendan. Mendan? Ey! Nima qilyapsizlar? O'qiysan. Men Bahorni juda ham yaxshi ko'raman. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Men birinchi bor baxtni his qilganman. Rostakamiga his qilganman. Sen shu baxtni his qilishing uchun qancha tayyorgarlik ko'rib, qancha hayajonlanganlarimni bilsang edi. Shunda o'zingni yanada baxtiyor his qilgan bo'larding. Yaponiyaga qachon ketmoqchisiz? Tez orada ketsam kerak. U yerda men biz yashaydigan uyni chizmasini tayyorlab kelaman. Chiroyli. Umuman boshqalarnikiga o'xshamaydigan. Senga o'zi qanaqa uylar yoqadi? Menga farqi yo'q. Yapon qizlariga qaramasangiz bo'ldi. Qiyin masala. Hoy. Hazırlashdim. Senden boshqa kimga ham qarardim. Yaponiyadan senga nima olib kelay? Kimono. Kimono? Urushni bilmaysan-ku? Sizni hech aylantirib tepganmanmi? Men seni ko'rsatib qo'yaman, aylantirib tepish qanaqa bo'lish kerakligini. Hech aylantirib tepganmanmi? Charos? Ha, opa, eshitaman. Kelyapsanmi? Kech bo'ldi. Ha, hozir. 10 daqiqada yetib boraman. Ehtiyot bo'l. Ha, xo'p. Ketdikmi? Ha. Yur. Siz ketavering, men o'zim yetib olaman. Voy. O'zim yetib olaman? Qachondan beri o'zing yetib oladigan bo'lib qolding? O'zim kuzatib qo'yaman. Qo'ying, Doniyor aka. Gap so'z ko'paymasin. Hozir ayni qo'shnilarimiz ishdan qaytadigan payt. Ko'rib qolsa gap so'z qilishadi.
Charoz, yana qanaqa gap so'z? Bo'ldi-da endi, ertaga sovchilar borishadi-ku. Sovchilaringiz kelgani bilan biz rozi bo'ldik degan emas-ku. Hali fotihamiz ham bo'lgani yo'q. Bo'pti. Unda hozir avtobusga chiqqanimizda men senga bir og'iz gap gapirmayman, sen menga bir og'iz gap gapirmaysan. Men seni tanimayman, sen meni tanimaysan. Biz g'irt begonalarmiz. Lekin baribir kuzatib qo'yaman. O'zingni qoldirmayman, tushundingmi? Juda ham qaysarsiz, ey. Biz bir-birimizni tanimaymiz. Bor, narroq tur. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, alaykum assalom. Yaxshimisan, Charoz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Opa-jonlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Uyga ketyapsanmi? Ha, uyga ketyapman. Ha, yaxshi. Nega unaqa qarayapti senga? Bilmadim. Oldimga tush. Bo'pti. Yaxshi etvoling. O'zingiz ham yaxshi etvoling. Doktor. Ertaga sovchilar nechida kelish kerakligini so'ra bilib berarsan. Xo'p. To'xta. Bo'pti. Xo'p. To'xta. To'xtatsam to'xtamayin. Xo'p. To'xta. Ne to'xtading? To'xta dedingiz-ku. To'xtatsam to'xtamayin dedim-ku. Mayli. Unda shoshmang. Maslahatlashib ko'ring. Bilmasam. Hayronman. Maslahat qiladigan odamim ham yo'q. Menga singlim baxtli bo'lsa bo'ldi. Baxtli bo'ladi, Xudo xolasa. Charoz. Yomon oilaga o'xshamayapti. Uni sevasanmi? Bilmadim, opa. Voy,
Nimaga bilmaysan? Menga aytmasang kimga aytasan? Sen turmushga chiqib baxtli bo'lishing kerak. Turmushga chiqib. Tashvishlar bilan ovora bo'lib, seni katta bo'lib qolganingni ham sezmay qopman. Opajon, siqilmang. Agar siqiladigan bo'lsangiz, men turmushga chiqmayman. Sizni yolg'iz tashlab ketmayman. Bu nima deganing? Sen baxtli bo'lishing kerak. Seni hayoting menikiga o'xshamasin. Keyin turmushga chiqding degani, biz bilan ko'rishmaysan degani emas-ku, to'g'rimi? Doniyor yaxshi yigit. Unga ishonaman. Opa, to'yga ko'p pul ketadi. Sen uchun hayotimni berishga ham tayyorman. Sen ham onamsan, ham odam. Yurt teatriga kiramiz. Oy, Doniyor aka, bunaqa payt teatr ishlamaydi-ku. Jinu, hay, shunisi qiziq-ku. Teatr ishlamaydigan payt, hech kim yo'q payt kiramiz, yur. Voy, bizni kirgizishmaydi hozir. Bor, bitta yo'li bor. Meni tog'am bu yerda qorovul bo'lib ishlaydi. Bizni kirgizib yuboradi. Xo'p, yur. Xo'p. Otur sence. Yürü. Cem. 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 Bir şey var. Voy bu, hamma yo'q qorong'u-ku. Qo'rqma. Men shu yerdaman. To'xtang. Hozir. Endi shu yerda turib tur. Xo'p, men hozir kelaman. Voy, qayerga ketyapsiz? Hozir kelaman. Men qo'rqaman. Doniyor aka. Thank you.
qilyapsizlar bu yerda? Assalomu alaykum, tog'ajon. Tog'ajon? Yo'q, tog'ajon emas, akajon. Akajon? Men senlarga hozir ko'rsatmayman. Tog'ajon. Nima qilyapsizlar yarim kechasi? Tog'ajon bisha, hozir tog'ayni ko'rsataman. To'xta! Yugur cheros. Nima qilyapsizlar chatida? Yuguryapman. Tog'ajon bisha. Sizlar kechirasiz. Kechirasizlar. Tog'amni keldingiz-ku? Uchrashuvga totgan joyini qara bularni. Teatrda ya. Qaytirib chiqamiz. Tushundingmi? Ha. Voy, akajon, beri. Unaqa qilma. Qani menga berchi? Qaptochon, beri. Ma'ol. Beri. Akajon, qaptochon. Qani endi bitta o'pchi? Yo'q, yo'q. Qani, qani? Opa. Charos? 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 Charos, senga nima bo'ldi? Charos, ko'zingni och. Charos, meni qo'rqitma, iltimos. Tashxis hali aniqlanmadi. Analizlar javobini kutamiz. Hozir bir nima deyish qiyin. Xudo xohlasa yaxshi chiqadi. Shuning uchun to'yni to'xtatib tursak degandim. Qaysi kasalxonada? Assalomu alaykum. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachon keldingiz? Hozir. Jarosi mazasi yo'q. Jiddiymi? Kasal o'tib ketgan deyishyapti. Shuning uchun to'y to'xtatib. Yo'q, unday demang. Tuzalib ketadi. Kasali uncha og'irmas-ku, to'g'rimi? Jaroz, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi, biroz holsizman. O'tib ketadi. O'rningdan tur. Ovqat olib keldim. Issiqligida ichvagin. Kiyimlaringni ham olib keldim. Kiyimlarimmi? Nima, bu yerda ko'p qolamanmi? Yo'q. Oyi. Ko'p qolmaysan. Amir, kel yonimga salim. Boropinga. Kelaq. Biroz muolajalarni olib, tuzalib chiqasan. Keyin, baribir ham kiyimlaring kerak-ku senga, to'g'rimi? Sog'inib ketdim. Gapirma. Jonlaring ham seni sog'inib ketishdi. Uyda yo'qliging darrov bilinyapti. Seni juda ham sog'indik. Shifokorlarga aytganini qilsang, tuzalib ketasan. Xo'pmi? Mumkinmi? Danyor, yaxshimisiz? Kirin. Men doktorga uchrashib kelay, xo'pmi? Ha. Yuramir. Bachat, tuzalib ketdik. Oyijon, mana bir majizu. Hozir bolam, hozir beraman. Jaroz. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qaramay menga. Nimaga? Bo'yamaganman. Unda sen ham menga qarama. Nega? Men ham bo'yamaganman. Jaroz. Jaroz. Nima bo'ldi? Jaroz, sizga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Iltimos, chiqib turing, keyin kelarsiz. Chiqib turing. Xursizlanib ketyapman. Yoting. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bu nima qilganing? Nima qilganing, ya bolam? Telefoning ham o'chiq. Uyda ota-onam xavotir oladi ham demaysan. Oyi, nega xavotir olasiz? Yosh bola emasman-ku. Nimaga xavotir olmaymiz? Ha? Bitta o'g'limiz bo'lsang. Singlingizda tashxisidan xabaringiz bor.
Açığını etiş gerek. Bu kasallik juda ham og'ir. O'zingiz yaxshi bilsangiz kerak. Lekin tibbiyotda davolanganlar ham bo'lgan. Singlingiz hali yosh. Yosh organizm faoliyati bizga yordam berishi mumkin. Biz o'z ishimizni ortig'i bilan qilamiz. Bizga qo'yib bersa, har bir bemorni oyoqqa turg'izib yuborgan bo'lar edik. Ochig'ini aytish kerak. Yashashidan umid bor. Lekin juda ham oz. Kasallik o'tib ketgan. Saqlab qoling. Endi nima qilamiz dadasi? Hayronman. Boshim qotib qoldi. Menga qara. Ozgina kutaylik. Balki tuzalib ketar. Voy. Tuzalib ketgani bilan nima? Men yakka yolg'iz o'g'limni kasalvand qizga uylantirarmidim? Zurriyatimiz nima bo'ladi? Nabiralarim nima bo'ladi? Unday dema. Bu ham birovning farzandi. Uning ustiga boshida ota-onasi ham yo'q. Bo'pti, bo'pti. O'g'ling kelsin, gaplashib ko'raman. Jaros, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshiman. Qara, men senga nimalar olib keldim? Sen yaxshi ko'rgan shokolad. Ko'proq shokolad yesang qon bo'ladi. Shunda tezroq tuzalib ketasan. Doniyor aka. Kasalim og'ir shekilli. Tuzalishimga ham ancha vaqt ketar ekan. Kim aytdi? Doktor aytdi. Hammasi o'zingga bog'liq. Agar doktor aytganini qilib, muolajalarni o'z vaqtida olsang, tezda tuzalib chiqasan. Kasalligim hammaga g'alaba bo'ldi. Nega unaqa deysan? Oyjoningiz qo'yib urushib turganlarni ko'rdim. Yo'q, unaqa emas. Aybi o'zimda. Uydagilarga aytmasdan ko'chaga chiqib ketaman. Shunga biroz jahllari chiqibdi. Keyin ular ham seni tezroq tuzalib chiqishing juda ham xohlayaptilar. Har kuni so'raydilar. Qachon kelinim yonimga kelarkan? Qachon tuzalib chiqarkan? Qachon to'y qilarkanmiz deb o'tiribdilar. Men ularga aytdim. Ozgina sabr qilinglar. Bahorda to'y qilamiz dedim. Bahorda. Charos xolamni ko'rlarimsiz? Ha.
Charoz xolam kasal bo'lib qoldilarmi? Yo'q. Charoz xoling biroz shamollagan. Tez tuzalib ketadi. Unda nega oyim har kuni yig'layaptilar? Chunki oyim Charoz xoling juda ham yaxshi ko'radilar. Unda siz nega yig'lamayapsiz? Yuringlar. Xo'sh, nima gap? Menga pul kerak. Dorilar uchun pul kerak. Bilaman pul bor. Meni to'yimga deb yig'ib qo'yilgan pul bor. Xavotir olmay oyim, men to'yimgacha pul yig'ib to'yimni o'zim o'tkazaman. Sizlarga og'irligim tushmaydi. Esingni yeb qo'yibsan sen bola. Axir seni kelajaging vaqting deb qancha harakat qildik? Qancha mehnat qildik? Bu pullarni qancha qiyinchilik bilan topdik, yig'dik. Ye? Endi sen shu pullarni hozir... Oye, men sizlardan qarz so'rayapman. Qarz? Qanaqa qarz? Siz biror narsa desangiz-chi, bu esini yegan bolaga. Pulni olib chiqib ber. Nima? Olib chiqib ber pulni. Hoy, dadasi. Pulni olib chiqib ber dedim. Rahman dedi. Bu nima qilganingiz dadasi? Yaxshi bilib turibsiz-ku bu urinishlarning samarasizligini. Shuncha pula qancha qiyinchilik bilan topganmiz buni. Bir inson balki umrini oxirgi kunlarini yashayotgandir. Biz bo'lsak qanaqadir pullar haqida o'ylaymiz.
insonning umri va million million pullar. O'g'ling uchun hayot muhim. Hayot. Mardon aka, kechirasiz. Sizni qandaydir Barno degan ayol so'rab keldi. Kim dedi? Barno dedi shekilli. Ombo. Nimaga kelgan ekan? Hozir Sabina kelib qolishi mumkin-ku. Ye, toychoqlarim kelibdi-ku. Yerga kel. Qara, xuddi o'zim-a. O'zing yaxshimisan, Barno? Siz oldingizga bir iltimos bilan kelgandim. Men ham yaxshiman, rahmat. Menga pul kerak bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Charos kasalxonaga tushib qoldi. Nimaga? Nima bo'ldi? Kasal og'ir ekan. Xo'p. Qancha kerak? Yo'q, so'rayotganim sababi o'zimda yo'q bo'lsa, u kimdan qarz olib berib turaman? Men siz oldingizga o'zim uchun hech narsa so'rab kelmaganman. Farzandlaringiz uchun. Chunki dunyodagi yagona yomon ko'radigan insonimsiz siz. Lekin boshqa yordam so'raydigan insonim yo'q. Mayli, yo'q deyotganim yo'q. Sen ertaga kelgin, birga bo'lar. Xo'p, rahmat. Xohlasang Bobur'u taşıp geldi. Keç bayağı dozuma borup koyma. Nega kepti? Kim? O'zingiz yaxshi bilasiz kimligini. Ha, umi. Shu atrofda aylanib yurishgan ekan bolalari bilan. Xabar olib ketdi. Agar har kuni shu atrofda aylanib yursa, har kuni keladimi? Bo'ldi. Savol beravermagan. Sabina. Sen xavotirlanma. Hech narsa bo'lgani yo'q. Hech narsa bo'lishi ham mumkin emas. Men senga xiyonat qilmayman.
Bilesen ki, ben seni sevmem. Eğer yine bir martı sizden... Xavotirlanma. Hiç kaçan görmeysen. Charos, yaxshimisan? Charos? Hay. Nega jimsan? Uxlab qoldingmi? Yaxshi. Unda men senga ertaga aytib beraman. Qadim-qadim zamonda Charos degan qiz yashagan ekan. Uni Doniyor ismli sevgani bo'lgan ekan. Doniyor sevgilisi Charosga gapirsa, Charos javob bermas ekan. Doniyor gapirishda davom etarkan. Unga har xil ertaklar aytib berarkan. Doniyor gapiraverarkan, gapiraverarkan. Doniyor Charosga qarab, Charos. Hoy Charos. Desa ham Charos indamas ekan. Doniyor gapirishda davom etarkan. Chunki u sevgilisi Charosni bir og'iz so'zini eshitish uchun butun umr gapirishga tayyor ekan. Valaykum assalom. Yaxshimisiz? Men hozircha faqat shu dorilarni topdim. Ertaga qolganlarini olib beraman. Ha, yaxshi. Lekin dorilarning ayrim qismini bugun Doniyor olib kelgan edi. Doniyor? Xonamga kirsangiz, yana qolgan dorilarning ro'yxatini yozib beraman. O'zingizni qo'lga oling. Voy, yaxshi bo'ldi-da kelganing, bolajon. Ol, ol. Ağır bulmayayım. Hiç ağır bulmayayım. Gelemez.
Karım top, doğru sep. Vay, avarası var ekan mı? Şunday hoş haber bilen kelesan o. Mi avara bulamam bolam? Albatta hoş haber boladı. O şu günü kancı kuttu bilas mı? Hoş haber eşitişi. Kancı kutkeni bilas mı? Telefon kaldım, kutar mıydı? Kevigi bastırıp kevurdum, o zorlu ekan. Cüdeyem, cüdeyem doğru kigen sen. Cüde doğru kigen sen. Ozu kaysı mahal uçasla? Ertelep, toy sakardı uçamız. Doğrusu, ha? Sakardı. Mana saat, kuşayı karayın, kop karangı. Kap karanga, keç bop gitti. Kayırdı yürüptü oğul ise, kayalıdı yürüptü. Meni onu da kol keçiş niyetim yok. Menge farkı yok, men kete veremem. Umumdan kütüb oturmayayım. Yok, yok, yok. Ona kımagin. Şu ortağını albette uzayın bile. Birge alıp git, akımal. Menge kara. Hazır Doniyor gelip, işlerim kupayıp gitti. Men boral meymandı bahana kılışım mümkün. Vay, ne meki bormasayken mübarebe, ne meki bormasayken uzayam kança kütüyor şu günü. Münak imkanı tıkanmayken bir olur muydu mübarebe? Doğru çünkü sesçi. Ne meki unak kıladı? Asabileşme bola. Ana şunu sen ortağın yatığı bilen düşündür. Ne makkalı bu sen uzayın bilen birge alıp git. Can bala. Ne kadar olsa bildiğinler tayin mi? Vay mübarek be. Bana bilet, bana bilet. Bilas bu gelmiş kaçı bu gelmiş? Kaçı? Kaçı bu gelmiş? Ancı bu gitti. Bana. Bana o benimki. Bana o onunki. Yerdiler uçağımız. Lekin uzdan dar yok. Ne maksup olaydı bu balan bilmeyin mübarek be. Min bar uzun. Lekin bakır vardım lekin. Keçiriz. Ana geldi. Selamun aleyküm. Ye Dani. Var mı sen? Kanaka masuliyatsız balasın orta. Vay balam geldin mi? Ne mi gap? Dinçliyim mi? Ne mi gap? Ne mi gap diyeni ne mi gap? İrtik uçağımız o. Vay. Bala canım arzuları amalga aşadigen buldu. Yaponiye gitti diyen buldu. Mübarek be keçeriz. Bitti soval huzur. Ne kadar? İrtik uzun varasam aeroport ki ya kelip op keç gireyim seni. Uzun var ama. Buldu uzun var. Uzun miyim var. Men keçim kere. Halki yılları kaylamadım. Kan dostum ben kaylaşmadım. Ortağın ya kara bir gün. Kara bir ama kara bir ama. Buldu buldu. Hazır hazır hazır. Ben bu seninki. Buldu men kettim. Yapacağımız. Ayer. Yaponiyanı soğudu iş adı. Camadanını doğrulay. Sıkayımları yine tayyorlay bolam. Mardan'a ki keçiriz. Keçige yol sorup geldi. Yana barno mu? Uşu barno şekilli. Kullas meni yodu organ. Umuman bugün işke kemadı digin. Nima bo'lsayam tez roj jo'nat var. Xosabini gelip yana başımı qotiradi. Bor tez nima turibsan? Bu yerde nima qilyapsiz? Chiqing tepaga. O'zing pastga tush. Aylanib kelamiz. Qanaqa qilib ruxsat berishmaydi? Teatrga qorovuldan berkinib kirganimiz esingdami? Ha? Thank you.
Nimasi? Chunki kuzda daraxtlardan barglar to'kiladi. Lekin bahorda yana qayta gullashadi-ku. Shuning uchun ham bahorni juda ham yaxshi ko'raman-da. Maqsadi nima? Mardonaga deyishim bor edi. Mardona keyin uyda yo'q. Menga qara, sen yosh bola emassan-ku. Uni tinch qo'y. U baribir sen oldinga qaytib bormaydi. Tushundingmi? Men umuman boshqa masalada kelgandim. Qanaqa masala? Bo'ldi endi. Bizga tinch yashashga xalaqit berma. Iltimos. Yendisi ketaver. Yuriyla. Yaxshi keldingmi? Maqsadi nima? Kimmi? Barnona. Yana boshladingmi? Aytdim-ku, o'sha kuni yo'li tushgan, shuning uchun kirib ketdi. Bugun esa uyimizga yo'li tushibdi-da. Bu nima deganing? Uyimizga keldi, mana nima deganim. Hozir uni pastda ko'rib qolmaganimda oldingizga kelardi. Keyin nima bo'lardi? Hech nima bo'lmasdi. Yordam so'rab kelgan oldimga. Shu kungacha yordamingizni bir tiyinga olmagan, hozir yordamingiz kerak bo'lib qoptimi? Sinusi chorasi kasal bo'lib qolgan, og'ir kasal. Kattaroq pul kerak, shuning uchun oldimga kelgan. Nima kasal? Oqqon. Sen xavotir olma. Men u bilan uchrashib yurganim yo'q. Kecha ham ishxonamga kelgan. Lekin men oldiga chiqmadim. Uni mendan boshqa yordam so'rab boradigan odami yo'q. Shuning uchun oldimga qatnab yuribdi. Keyin meni hozir unga yordam beradigan imkoniyatim yo'q. Ahvolim o'zing yaxshi ko'rib turibsan. Mashinamni ham pulini berganim yo'q. Xudo biladi, u rost gapiryaptimi, yo'qmi? Balki u meni aldab, pulimni olib mendan o'ch olmoqchi bo'lib yurgandir. Opa. Nega odamlar bir-birlariga yolg'on gapirishadi? Bir-birlari bilan urushishadi. Nega? Bilmadim. Hamma odamlar har xil charos. Nega bu haqda so'rab qolding? Bilasizmi, nimani xohlayman? O
odamlar bir-birlarga yolg'on gapirmasliklarini, bir-birlarga yaxshi muomalada bo'lishlarini, samimiy yurishlarini, hayotini yaxshi yashab o'tishlarini xohlayman. Juda ham. Keldim bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Ichkariga kir. Mehmonlar bor. Yo'q, yo'q, men charchaganman. Yo'q, yo'q, yo'q. Kirmasang bo'lmaydi. Kir, kir, kir. Salom ber. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Bular Nilfar kenning bo'ladilar. Eslayapsan bolam? Voy, endi anchadan beri kelganim yo'q. Eslardan chiqib qolgan turmanda. Doniyorjon ham katta yigit bo'lib uylanadigan bo'lib qoptilar-da. Ha, bular kenningni jiyanlari bo'ladi. Ismlari Feruzaxon. Doniyorjon, o'tir bolam, o'tir. Hozir ovqatingni olib kelaman. O'tir. O'tiring. Hay Nilfarxon, qarash bormaysizmi? Qarash boraymi? Ha, voy, kechirasizlar. Doniyor qani? Bilmadim. Chiqib ketdilar. Sabina. Rahmat. Arzumaydi. Singlisi tuzalib ketsa bo'ldi. Charos? Charos, nima qilyapsan? Kiyimlarimni yig'ishtiryapman. Nimaga? Men yaxshiman. O'zimni yaxshi his qilyapman. Doktorlar ruxsat berishdimi? Yo'q. Yo'q. Yo'q, Charos. Sen davolanishing kerak. Charos? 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 Charos! Charos.
اونو ساقلب قاله لی قنجه داره گره بسید من تاب کلم همه سنه فقط جراز یشستن امید یادی شبد و یاقی اینده یرد کندن فقط تو سقلب قلش ممکن اونا بس بولب درو چی گبلانی گبری هفسیز من کم در اوزای اشیده کم در قسقه کم در منزمون لی خیاد که چراده کم در مزمون سز چراس خیاتن سخلاب قلش مین قلم ده بگنده مین فرزندلارم قم اویلم از دنوزم جانم برشکت دیاردم چونکی او آتانم ده قوگن یادگار لیک یاق کزده یالغز گل لگن درخت سین دردم نوزین بلسن
sevgilimning orzusi sabab kuzda yolg'iz gullab turibsan. Armonlarim gulga aylandi. Orzu qilgan bahorim keldi. Yana bir on yashadim to'yib. Kuzda menga bahorni berdi. Kuzda yolg'iz gullagan daraxt. Kechingni bilib turarsan. Lekin sevgan bahoring uchun sen qishda ham gullab berarsan. Meni kechir gullagan daraxt. Erta gullab ko'nglimni olding. Men siz sevgim yashashi uchun har faslda abadi qolding.